Biz işte okuyan ilimler ilacı başı kolu şarkı etkilerdik. 200 bin açtı şu soğanı verin. 300 bin açtı bana soğanı verin. Ne karardı? Vay ben gelmedi dedi. Özü 500 son otur muydu üçgen? Bu 150 bin mes, 15 milyon mu miydi mi? 21. asırda en kımmat narsa ne mi desem, mehir bilen etu var diyemem ben. Cüddeyim yakşı simpatiya uygana siz için. Ayollar ki makta yolludan, erkekler ki aşkızından kirip boras eken. Marketingde o'rganib turgan paytimizda marketingde o'rganib turgan paytimizda biz ishga o'qigan ilmlar iloji bo'yicha qo'llash harakat qilardik. Maksim Gorkiydan chiqsangiz bitta do'kon bor. Hozir adashmasam 4 sotadigan joy bo'lib ketdi. Avval u женский обувь edi. Achki-machki ayollarni sumkalari va hokazolar sotadigan joy edi. Doimiy ravishda shu yerda o'zimizni qadrdon akamiz bo'lgani uchun kirib men tavsiya qilardim. Aka, siz shkalani belgilab oling. Masalan, 200 mingdan oshsa shu sovg'ani bering, 300 mingdan oshsa mana sovg'ani bering. Chunki foydangizdan hemiram masud dedim. Keyin hech shong'irangiz kelmadi, sababi sen nimaning bilarding, men shuncha yildan beri savdoda yuribman degan narsa uni ichida o'tardi. Keyin oxir chaqilavermagandan keyin yonida konstavar bor, Maksim Gorkiydan chiqqanda bilasizlar. Konstavarga kirib, 10 ta chami chiroyli ruchkani oldimda turdim. Bitta ayol kirdi, sap sariq o'ris. Kirdida juda hayotdan xafa kirib 150 minglik o'sha payt kattaroq pul edi. Sumkani oldi. Bu aka 50 ming skidka qilib berdi. Qovog'ini ham ochgan yo'qdi. Shunday yomon nastroyeniya turibdi. Keyin men shuna keldimda plastikdan pul yechayotgan paytda buni sotib oldingizmi dedim. Ruschalab, ha, sotib oldim dedi. Unda dedim, bizni firmamiz nomidan mana bu arzimas bo'lsa ham kichkinagina sovg'ani qabul qiling desam. Doim xumuri yurgan ayol, ruscha gapirgan ayol ne qaradi? Voy mangami dedi. O'zbekcha gapirib kulib yubordi-da. O'zi 500 so'm o'tirmaydi ruchka. Oldinda takdan ya chasta prihajo sizda debdi, xursand bo'lib sumkani olib chiqib ketdi. Hali keyin boshini qashlab kelyapti. Aka dedi, ha. Men 50 ming skidka qilib berdim. Shunday yonida yurib, yaxshi muomala qilib, menga o'zbekcha gapirmadi, kulmadi, sizga nima kulyapti desam, keyin men aytdim, inson bir narsaga to'lov qilayotganda bu meniki deb oladi. U 150 ming emas, 15 million bo'lmaydimi? Lekin siz arzimas bo'lsa ham sovg'a beretsangiz, bu sizniki deb qabul qiladi-da. E'tibor, hozir 21. asrda eng qimmat narsa nima desa, mehr bilan e'tibor deyman men. O'sha narsani berish kerak edi dedim. Keyin, ya'ni siz agar ayol kishi bilan bo'ladimi, erkak kishi bilan bo'ladimi? Podgotovka qilayotgan paytingiz avvaldan sovg'a jo'natib qo'ysangiz yoki muzokara boshlanmasdan avval chiroyli sovg'a bersangiz, ko'pchilik oxiriga qoldiradi. Yo'q, avval berish kerak. Beradigan bo'lsangiz, juda ham yaxshi simpatiya uyg'onasiz siz uchun. Endi ikkinchisi, o'zbek erkaklarini qalbiga yo'l qayerdan o'tadi? Oshqozondan o'tadi. O'shaning uchun bizning pereговорlar asosiy qismi choyxonalarda, restoranlarda bo'ladi. 80-90%. Xo'p. Ayollar esa biz ayollar qulog'i bilan sevadi, maqtovni yaxshi ko'radi. O'shancha qarang, sovg'a obshi kesishadi. Ayollarga maqtov yo'lidan, erkaklarga oshqozondan kirib borasiz ekan.